assalomu alaykum kanalimiz a'zolari yaxshimisizlar dollar kurslarini ko'rib o'tamiz сsrocно video chiqaryapman yaxshigina o'zgarishlar boshlangan mana bu ko'rib turganingiz ming dollarimiz oltmish to'qqiz ming rublni ko'rsatgan bu o'tgan yilgi yanvar oyidagi ko'rsatkich o'n beshinchi yanvarlarda mana shunaqa ko'rsatkich bo'lgan hozir ham tushish boshlandi hozirgi ko'rsatkichimiz mana o'n ikkinchi yanvarga o'tar kechasi tungi soat o'n bir o'n ikkilar atrofida chita vaqti bilan ming dollarimiz sakson sakkiz ming to'qqiz yuz qirq rublni ko'rsatib turibdi hozirda kecha sakson to'qqiz to'qson atrofida edi mana уже bugun yana ming rubl pastga tashladi jo'natish kurslari ham to'qqiz ming rublimiz yuz dollar atrofida bo'lib turibdi hozirda bu yerdahozir золотой koronani ko'rib o'tamiz qanchaligini xo'sh золотой коронаda hisoblab ko'rdik mana 1000 dollarimiz 91.349 bir ming uch yuz qirq to'qqiz rublni ko'rsatib turibdi ming dollarimiz yuz dollarimiz shunda to'qqiz ming yuz rubl atrofida keyingi приложенияni ko'rib o'tamiz yana ming dollarni hisoblab ko'rdim mana yo'natish kursi to'qson rubldan ko'rsatyapti ming dollarimiz shunda to'qson 696 yuz to'qson olti rublda bo'lyapti bu yaxshi bu prilojeniyani so'raganlar uchun yubor degan prilojeniya komentariyaga ham silkasini tashlab qo'yaman mana mana bu videoda ham ko'rishingiz mumkin rossiyada yurgan vatandoshlarimiz diqqatiga bilasizlar hozir dollar kursi juda ham yuqori agar siz rossiyadan turib o'zbekistonga qirg'izistonga qozog'istonga va tojikistonga eng arzon kurslarda dollar yubormoqchi bo'lsangiz unda play market yoki app Store ga kirib yubor ilovasini yuklab oling va sinab ko'ring hali bizga rahmat aytasiz hop do'stlar hozirda eng arzonini mana shu prilojeniya ko'rsatib turibdi ba'zi bir prilojeniyalar arzon ko'rsatyapti lekin komentariya olib qo'yapti, e, komentariyada yozyapti, komissiya olib qo'yapti, komissiyasi qimmat bo'lib ketyapti deyapti mana bu prilojeнияni sinab ko'ring komissiyasi ham bo'lsa ham arzon kechagi videoda aytib o'tgandim dollar kurslari yana ham tushib boshlaydi sekinlik bilan mayda raqamlarda qirg'iziston so'mini va rossiya rublini ko'rib o'tgandik hozirda yana bir ko'ramiz mana rubl va qirg'iziston so'mi kecha videoda aytib o'tganman tenglashadi ozgina qirg'iziston so'mi yuksaladi ham deganmiz mana yuksaldi sakson sakkiz ming rossiya rubli qirg'iziston so'miga sakson to'qqiz ming qirg'iziston so'miga to'g'ri kelyapti bu juda yaxshi natija buni bilishimiz nima nima uchun kerak yani dollar va rubl kursida ham shunga o'xshash o'zgarish bo'ladi o'zbekiston so'mida so'mida ham mana shunga o'xshash o'zgarishlar bo'ladi ko'tarilish tushish boshlanadi uje grafik bo'yicha ham ko'rib o'tamiz dollar va rubl kursini xo'sh mana grafik ko'rib turibsiz besh soatni ichida bo'lgan natija faqat tushish bo'ldi mana yana faqat tushishga qarab ketyapti 88 sakkiz rublga qarab 91, 92 to'qson 88 sakson sakkizga qarab tushib ketyapti bu dollar va rubl kursida bo'lyapti bu natija bu tushishlar qachongacha davom etadi bugun mana payshanba kuniga o'tdik juma kuniga juma kuniga o'tyapmiz juma kunigacha bo'ladi shanba kuni lekin shanba kuni to'xtaydi bu o'zgarishlar qotib turadi biroz qotib turadi keyin yana dushanbadan boshlanib ketadi ko'tarilish tushish faqat mayda raqamlarda bo'ladi mayda raqamlarda bo'lgani yaxshi постоянно e, davom etib turishi mumkin hozircha yangiligimiz mana shulardan iborat e, videoga layk like bosib qo'ying bizni xursand qilgan bo'lasiz kanalga a'zo bo'lib qo'ying birgalikda kuzatamiz dollar va rubl kursidagi o'zgarishlarni hammaga rahmat